Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, hammalaringga xayrli tong. Mana haftaning payshanba kuni, 5-iyul 2025-yil. Namangan viloyati Pop tumani G'ulumsaroy chorva bozoridan har doimgidek xunachilardan syomkalarimiz boshladi ekanlar. Bugungi narx-navolar yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, layk bosib qo'yasizlar, obuna bo'lsa, qo'yasizlar. Fayzimizni bersin akalar. Mana shu xunajimiz sotilyapti akalar. 11 million so'm bo'lsa, yetkazib beriladi. Hozir 10,5 million so'm savdolari bo'lyapti mana shu xunajimiz akalar. Bugungi bozorimizda. Bo'ylari 110 плюс минус. Ular chiqar ekan abi. Fayzli bozor aka. Ishqibozlarga telefon raqamlarimiz 90 570 56 78. Aloqaga chiqasizlar, yetkazib beramiz. Xudo xolasa 10,5 million so'm savdolari bo'lyapti bugungi bozorimizda. Berilgan yo'q. Mana akalar, bugungi bozorimizda. Nazirlar seroq, xudo xolasa. Aka, necha bermayapsiz buni? 12,5 million so'm savdolari bo'lyapti mana aka. Assalomu alaykum. O'zimiz arzonchilardan mana akalar. Sifatlaridan, xudo xolasa. Sifatli nazirlarimizdan jupiga. Necha pulga bermayapsiz jupini? Jupi necha pulga bermayapsiz? 21 million so'm bugungi bozorimizda berilgan yo'q akalar. Necha pul oldi bu? 9 million 200 ming so'm bo'libdi akalar bugungi bozorimizda. 21 million so'mga jupini berilmayapti ekan bugungi bozorimizda akalar. Bo'ylari 1.10, bunisi 1.15 плюс минус. Sizlarga telefon raqam 94 94 170 170 80 82. 80 82 aloqaga chiqaverasizlar. Akamizda har doim bo'ladi. Boqma hunarchilarimiz. Boyagi necha pul bordi? 11,5 million so'm berilgan ekan. Bo'ylari 1.15 million so'm hunarchilarimiz. Bugungi bozorimizda. 11,5 million so'mga berilmayapti ekan. Boshlanibdi-da. Xudo xolasa. Chupa necha pulga bordi, boy aka? Necha pulga bordi? Berilgan yo'q. Akalar, 23 million. Mollar chiqib ketib bo'pti. Berilmayapti ekan. Bo'ylari 1.15 плюс minus xonachillarimiz. O'zi necha pulga bordi oqboshimiz? 11,5 million. 11,5 million so'm mana akalar. Sifatlilardan, xudo xolasa. Ishqibozlar telefon raqam 95 95lik 027 027 61 91. 61 91 aloqaga chiqasizlar. Akamizda har doim bo'ladi sifatli xunajillardan. Yetkazib berishadi. Sir boqilayotgan sirlar. Aka, bozoringizni bersin. 11,5 million so'mga yo'q ekan bugungi bozorimizda hozir. Mana shu xunajinimiz. Necha pul bo'ldi, boy aka? 32 million so'm bo'libdi akalar bugungi bozorimizda. Oyingga sotqinga baraka bersin. Semiz xunajinlarimiz ham seroq ekan bugungi bozorimizda. Sifatlilardan, xudo xolasa. Necha pulga bordi aka endi? Assalomu alaykum. Ikkalasini 24 qildi, bermadi. 24 million so'mga berilgan yo'q akalar. Bo'ylar 1.15 плюс минус xunajinlarimiz mana sifatlilardan. 24 million so'mga berilmayapti ekan bugungi bozorimizda. Bering, barakasini bersin. Aka, ishqibozlarga telefon raqam 99 99 977 03 51. Aloqaga chiqasizlar hozirgi raqamga, har doim bo'ladi, yetkazib berishadi. Mana akalar. Boqma hunarchilardan. 13 million so'm. Assalomu alaykum. 13 ga bermayapsiz. Ha. O'lardi tug'magan. Ekashami? Ikki yil chiqaryapti ikkita. Mana akalar. 13 million so'mga berilmayapti ekan bugungi bozorimizda. Ishqibozlarga telefon raqami 94 273 01 74. Yangi bozor, Pop. Aloqaga chiqasizlar akalar, yetkazib berishadi xudo xohlasa. Bozorlaringiz bersin aka, charchamanglar. Mana 13 million so'mga berilgan yo'q ekan. Boqmalar serob xudo xohlasa. Cho'k. Mana boqma hunarchilarimizni. Nech pul aka? Assalomu alaykum. Nech pul bermayapsiz? 10,5 ga berilmayapti ekan. Bugungi bozorimizda. Ishqibozlar telefon raqami 94lik. 94lik 736. 736 24 04. 2404 aloqaga chiqasizlar mana. Bo'ylari 110 plus plus xunasimiz 10 million 500 ming so'mga berilmayapti ekan ular. Bu ikkovini 24 million so'm savdosi bo'lyapti chunki. Sifatlilardan. Shunaqa pulga otib kelaveramiz. Подписчик man, подписчик. Nakvapak. Laykni bosaman, podpiskani bosaman, gazini ham bosaman, akalar. Bosinglar. Omadingizni bersin. O molni bering siz 11 million Qo'shing demasdan 10 million 600 ming so'mga bersangiz olib ketamiz. Qo'shing, qo'shing. Bundan qo'shing, beraman. Akalar serob xudo xohlasa bugun bozorimiz. Mana buqalarni. Sezonlar mana. Novvoslarimiz turibdi mana. Xo'rini ko'rsataylik. Nechi puldan aka bular? 15,5 kami bor. 14,5 kami. 15,5 ga Ikkovi ham 14,5. yorilma taglarini. Nechi pul bo'ldi aka bu? 15,5 kami bor, 14,5 kami bor. Ha, bozor nima deyapti aka? Bozor mana shuni 13,5. Bermayapsiz. Narigini 13 deyapti. Berilgan yo'q akalar mana 13 million so'mga bo'lsa 12,5 13,5 deyapti. Shuni qizilchi sizdami qizili? Yo'q, qizil boshqa. Ikkovi. Ikkovi sizdan. Yorishdi ikkovi ham. Bor. Sifatlilardan xudo xohlasa. Bo'ylari 1.15 plus minus. Xudo xohlasa mana. To'qol deganlariga. Ishqibozlar telefon raqam 93lik 737 44 33. Telefon qilaveradi. Agar turgan bo'lsa gaplashib. Yo'l yo'lga tashlab ham ketaverasiz. Mana akalar. Dastavkasi ichida Yorishga lekin kelishtirib bor-u. beradi. Bir yoshdan o'tgan mana shu. Mana akalar. Ikki Sifatlidan. yosh desa mana shuni olib pulni beraman. Bekorga beraverasiz. Bekorga uzil kesil agar 2 yoshda turgan bo'lsa. Mana akalar. Bugungi bozorimizda sifatli hunarchilarimiz serob. Yorishga. Aka bozoringizni bersin. Mana akalar, boqma novvoshlarimizdan xudo xohlasa. Har doimgidek arzonchi akalardan mana. Ko'ring, ko'ring. Charchamayapsizmi? Tuzumsiz? Fayzli bozor aka. Fayzli bozor. Mana sifatlilaridan xudo xohlasa. Aka nechi puldan deyapsiz bularni? Bular 24 dan kam bor. 22dan qilib turibdi hozir lashimiga. Yo, 22. 22dan qilyapti. 94lik. 177 48 77. Har hafta bo'ladi. Serobgarchilik xudo xohlasa mana novvoslarimiz ham bugun bozorimizda. Assalomu alaykum. Mana shular sotildi hozir xudo xohlasa. Cho'kar sotildimi aka? Nechi pul? 14 million 100 ming so'mga sotilibdi akalar. Olganga sotganga baraka bersin. Bunisi nechi pul bermayapsiz? 14 million 400 qilyapti. 14 million 400 ming so'm mana. Bo'ylari 1.15 plus minus. Ishqibozlar telefon raqam. 90lik. 90lik. 552. 552. 81 82. 81 82. Aloqaga chiqarasizlar, akalar, har doim bo'ladi akamizda sifatlilardan. 14 million 400 ming so'm. Mana o'zimiz arzonchilardan, xudo xohlasa. Aka, nechi pul deyapsiz? 17,5. 17,5, kami bor. 16,5 qilyapti. 16,5 million so'mga berilgan yo'q ekan mana bugungi bozorimizda. Fayzli bozor, aka. Yosh hunarchilarimiz. Birinchi tug'ishlar mana. Nechi pul bermaysiz boy aka bular? 21ga. 21 million so'm. Bolasi buqacha. Birinchi tug'ish o'zi. Mana akalar, 21 million so'm savdolar bo'lyapti ekan, berilgan yo'q ekan. Mana bolasi buqachagina. 21 millionga berilgan yo'q ekan. Telefon raqam. 21 million so'mga berilgan yo'q ekan ina bo'ladi akalar bugungi bozorimizda. Arzonidan deganlarga mana sigirlarimiz. Hozir nechiga bordi bu? 19. 19,5 million. Bola hunarchini berilgan yo'q ekan. Birinchi tovushmi bu ham yo ikkinchisi? Ikkinchisiga ekan, akalar. Bugungi bozorimizda 19 million so'mga berilgan yo'q ekan. Telefon raqami bormi ishqibozlarga? Bugungi bozorimizda 19 million so'mga berilmayapti ekan sigirimiz. Jaydari sigirlarimiz juda serob chiqdi bugungi bozorimizda. Jupini nimada? 18dan qildi soha. 18 milliondan jupini berganlar yo'q a? Bola hunarchilik ikkovda ham. Bunikini o'g'as ekan, akalar, bunisi hunarchin ekan. 18 million so'mdan berilgan yo'q ekan bugungi bozorimizda. Ishqibozlar telefon raqam. Ha, telefon. Ayting. Berdim. Aha. 88. 88lik. 271 22 27. 88lik 271 22 27. 22 27 aloqaga chiqarasizlar, har doim bo'ladi. 18 million so'mdan berilgan yo'q ekan mana sigirlarimiz bugungi bozorimizda. Boyagi necha bermadingiz buni? 9 million so'm savdolar bu. Berilgan yo'q ekan. Bugungi bozorimizda. Bugungi bozorimizda yana bola toyimiz ham chiqibdi. Assalomu alaykum. Aka, sizdami toy? Nechi pulga bordi? Nimaga bermadik? 20 million. Bola erkakmi? Birinchi tug'ish, ikkinchisimi? Ikkinchi. Mana akalar, bugungi bozorimizda. Ikkinchi bolasi ekan, akalar, bolasi biya ekan. 20 million so'mga berilgan yo'q ekan bugungi bozorimizda ena bola toyimiz. Enasi, bolasi. Sog'diram aka bu? Yo sog'ilmaymi? Sog'magan a? Mana akalar, 20 million so'mga bugungi bozorimizda savdolar bo'layotgan, berilgan yo'q ekan. Nechi pul deyapsiz o'zi? 25 million. 25 million kami bor ekan. Kelishtirib beriladi. 20 millionga berilgan yo'q ekan. Aka, bozoringiz bersin.